야, 즐거워. 야, 씨. 이겨버리. 야, 씨. 깃. 야, 씨. 대자신. 죽어버리. 야, 씨. 깃. Pishxot. Spleynani qo'yvering, spleyni keraymas. Piyodalar o'tish joyi. Keyingi qizil belgi. Qizil belgi qani ustoz? Bu tomondagi. Qizil belgi ustoz asosiy yo'ldagilar o'tadi, u yerda to'xtab turadi mashina. Keyin bir oling. Belgilarni yodlab keling. Keyingi safar belgilarni yodlamasangiz chiqarmayman. Ketdik. Gazni bosing. Bu yerda yuk avtomobillari 10 ga kirish taqiqlanadi degan. Keyingi belgi. Keyingi oling. Bu yursa bo'ladi. Yuk avtomobillar harakatlanishi taqiqlanadi degan. Qizil belgi ham. Ketdik.